که تو السلام علیکم السلام علیکم عزیز منم مخلصم السلام علیکم من مهربان دوستام ابروچلارم اینستاگرام صحیفه‌ام یعنی برهان شرف صحیفه عزیز یقینلارم من او یقین بو قاصد بو قالینه تانیش بگن دوستام اوکلارم اپا سینگلارم همه از تانیش که ناتانیش بولگنلار من حاضرگینه ایفیرگه قوشیلیشده و قوشیلیله و من حاضر من گپیریب تورگنیم ایشتی همه جیم بولیب قالدی ایفی بولسه بیردن توختاب قولیشدی بیمون رو گپیریب من حاضر من دور اوتیریلی من بیاقی فونگ اوتیریلی من فوندن قاچیلیم شما من فوندن قاچیلیم من حاضر بز یخشی جدیم چالی بر تدبیردمیز من حاضر بزن دولتمیزی رهبریتیدن رخصت بیریلیب من حاضر 20 kişilik, 10 kişilik, 30 kişilik tuylarga ruxsat berildi. Mana bugun biz to'y o'tkazdik va Ixtiyorjon, orqa nechim yo'qmi? Yo'q. Yaqin chiqib ko'rib ketdik, ana to'yga chiqdik. Ixtiyorjon mana bugun jondan aziz qizlarini, yuraklarini bir parchasini sug'urib uzatmoqdalar. Ixtiyorjon, tabriklayman, iloh rahmat. Qizimiz baxtli bo'lsin, sog'lom bo'lsin. Borgan joyda tosh tepib Kengi yerlarda hammasi bir yerda mana shu Instagramda butun dunyo ko'ryaptingiz-ku. Buyoqqa o'ting, suv olib keling. O'shalarni guvohligida xudo xolasa chiroyli suvda shirin bo'laylik. O'tkazib qo'y. Mana do'stimiz Roshanjon chiroyli to'y o'tkazdilar. Ovoz qo'shasiz. Aylanganman. Salom. Mana bizni eski 40 yillik do'stimiz. Muzikantlarga rahmat. Juda xizmatni qotirdilar. Ha, hozir Endi Zafarjon menga bering. Har doimgidek kamera orqada, ortida demak Zafarjon. Bitta narsa eslatib o'taman. Demak, gap yo'q ko'rsatuvni ko'rgansan, ko'rib borsan. Ana shundagi Dilshod ukamiz hozir karantindan keyin bir qism topish uchun to'ri deyapti mana. Dilshodjon. Ajoyib muzikantlik, gap yo'q. Dilshodsiz, Dilshodsiz. Qadrli tomoshabinlar, orqa quyosh urmayaptimi? Zafarjon menga bering efir. Bering. Qadrli ko'rdinglarmi? Yaqindagina ham mahalla kanalidan bo'ldimi? Ha, mahalla kanalidan. Yo, Toshkent kanalidan. Olim Hoji Sharif. Mahalladan. Olim Hoji Sharif, Olim Hoji bobo. Mana yaqin umra nimasidan keldilar? Safarlardan keldilar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Hoji bobo, Olim Hoji Sharif bizni maslahat beradigan do'stimiz borlar-ku, maslahatchi. Hozir Umid Emir Hamidov bilan uchrashdik. Ana shu ko'rsatuvda ayni Dilshodjon o'zlari chiqib, ya'ni mana Dilshodjon. Rahmat. Dilshodjon ham to'lida yuradi, ham o'zi asosan tirichilik shundan-ku, to'g'rimi? Gapni bering, mana dan xodimlari hattoki yo'lda to'xtatib, to'xtang, bundoq iyi. Gap yo'lda chiqasizmi degan ibora bilan har doim murojaat qilishadi lekin mani ko'proq o'xshatishadi bilmadim ko'proq o'xshatishadi emas o'zingizsiz-ku to'g'rimi gap yo'q atroflar bilan o'xshatishadi insonga insonlar hali ro'param demak aziz instagram do'sh youtube kanalini muxlislari umuman muxlislarimiz to'g'risi aytay mayli endi kecha parviz mana ko'rdinglar haqiqiy ma'nodagi parvizni qiyofadoshi bu haqiqiy ma'noda yana o'ylamanglar lekin bu gal bu saydalo bizni do'stimiz 40 yillik ok uka do'stimiz ko'p xalq xizmati bo'lib yurganmiz hozir mana xalq xizmati bo'ldik bitta narsa Dilshod mani eshityapsan-a bu bilan ham 40 yildan ko'rishmaganman Dilshod bilan ko'rmagan bo'lsa instagramdan atmet qilamiz ko'radi olim Hoji Sharif do'stimizga aytamiz yoki Dilshodni uchrashtirib instagram do'stlarimizga youtube do'stlarimizga facebookdagi telegramdagi hamma do'stlarimizga shu ikkalasi uchrashuvini birgalikda ko'p marotaba uyushtiramiz ko'p marotaba birga hattoki taksisida pul olmagan kunlar ham bo'lgan shu aktyorni hurmati qilib man qani olib o'shaman degan kunim ham bo'lgan o'shaman o'shaman deb oxiri pulzaa olmaganda shunchalik hurmatlari shtraf to'lasan shtraf to'lasan ha shunaqa deydi hattoki shtraf to'laganda o'sha narushenie nima deydi ajoyib muzikant ekan bu bir
foydani buzgan sharoitlarda ham qiladigan mana shu 100 fotograf Dilshodjon, siz xalqimiz sevgan san'atkor deb qo'rqib olishdi. Jarima pullarini xatoga olishmaydi. Odamlarni ko'raman. Qo'ldan keyin. Ko'p joylarda kelganda shu bo'lsa temaga nima o'zi shu o'zi ko'p shu savol beryapti. Tasdiqlagan ekanda mana shu insonmiz. Yo'q desam ishonishmaydi. Aldavasiz bizani o'shasiz ko'rib. Lekin ko'p holatlarda men o'shaman deyishadi. Hali situatsiyadan chiqib ketish. Men o'shaman tanimadingiz. Yo siz emas, tanimadim. Deydi-yu lekin qarang, bular kamtarlik qilib, men emasman. Mana shtrafingiz to'layman, lekin qo'yib yuboringiz. Ya, shtrafingiz kerak emas. Siz o'sha bolasizni qo'yib yuborsangiz. Endi bitta narsa aytaman. Dilshod, qara qanaqa taniqli ekansan, qo'ydi. Butun dunyo taniqli. Hozir mana ko'rsatuvimizni, mana shu efirimizni butun dunyo hozir ko'radi. To'g'ridan to'g'ri, jonli. Hatto biz Antarktidada, yer sharini qaysi burchagida ko'radi. Muzilgilarda ham o'sha hozir o'sha gap yo'q, gap yo'q. Muzikasi hammasi eshitdi. Efirat bo'lsa ko'rib o'tirishdi. Agar o'zbeklar bo'lsa, hozirgi yozishadi bu narsa. Hattoki qaraydi shunchalik. Dilshod san tanishadi, qo'ydi. Men Dilshodni yoshligidan bilaman. O, gapni endi boshlagan gaplar. Rahmat. To'xtamurod aka, aziz. Azizda bunday qilmayishadi. O'tib ketdi, mana. Rahmat to'xtamurod aka, rejissyor edilar, o'tib ketdi ustozimiz. Hali shu ko'rsatuv qolgan. Mana faqat hozir maslahat deganimizda, lekin gapni kirash jarayoni boshlanyapti va o'ylaymanki, Dilshod sani ikkinchi qiyofaga kela olmay qolsang, to'y pulim bilan band bo'lib qolsang, o'rningga duo ber. Dublyor. Dublyor. Lekin tirikchilik sanga emas, bulaga ketadi. Dublyor bor. Beriladigan joy bulaga beriladi. Ruxsat bersalar bo'ldi. Ruxsat beradi. Man sizga aytaman. Yo'q, gap yo'q. Sani muzikasi men eshitib o'tirdim. Men o'zim muzika qilganda gap yo'q. Hammasi jonlanib turdi. Yo'q, jonlanib turdi. Do'stlarimiz biz hozir yo'q, chalib turdi. Men eshitib turdim. O'zim muzika qiziqaman. Rahmat, biz hozir Toshkentda qilayotgan tumanda biz. Nasib qilganiga. Kimman hokimlar. Va sizda chiroyli, ajoyib bir tadbir o'tkazildi. Zafarjon, siz nima turmaydi, hozir zerikib qolishadi, o'chib qo'yishadi. Atroflardan yo'q xonani ko'rib. Suvdan qilib bering. Muzika yo'q, jonli san aytib turding, gap yo'q. Bular do'stlar fan topib berdi, reklama bo'lib ketyapti. YouTube kanalim bilan Instagramdan fanta reklama qilamiz. Pulimizniki shu kartaga tashlab yuraveradi. C vitamini bitta bo'ladi. Bularni ismlarini bilib qo'yinglar. Sayqalbek. Sayqalbek. Sijjak. Sebergan fantaga. Sebergan. Sayqalbek do'stimiz nasib etsa keyingi haftada siz jakaga borib yo'lda to'g'ri jonli efir qilamiz. Uyushtiramiz. O'sha gapirib bering haligi suvlarni. O'sha paytda ayni gapirgandan ko'rgan yaxshida. Ha, o'sha ko'rganini ko'rsatamizda. Ko'rganini ko'rsatamiz. O'sha buloq sharsharalarni eng odamlarni qadam etmagan qush uchsa qanoti odam yursa oyoq qo'yadigan joyga. Qo'yadigan joylar. Nasib etsa. Sog' bo'ling. Bilib qo'ying. Bo'ldi. E'tibor qilinglar. Sog' bo'ling siz ham. Ravshanjon, muxlislaringizga tanish qarindoshlarga salom bering. Butun mana shu O'zbekiston xalqiga. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shu yorakamni ham sizlarni chiqarib oldik. Shamgina qilib o'tkazdik. Normalniy cho'tki bo'ldi. O'tkazib oldik. Mana nasib qilganiga Murxonaga ham keldi. Hammamiz bilan sizlarga ham kelish. Hammamiz o'tkazdik. Yoshlar baxtli bo'lsin. Ro'shanjon, bitta narsa ayting. Qadrli tomoshabinlarim. Yoshlar baxtli. Masalan, javob bera olmayman gapingizga, yana g'alat e'tibor beraman. Va alaykum assalom. Har bir tiling yozib yozib yotibdi. Salom berib boshladim. E'tibor bera olmayman. Men bularda ming bor uzr so'rayman. O'zbekistonimizda masalan 5-6 ta prodyuser bo'ladigan bo'lsa, qatti-qatti san'atkorlarni palaponligidan ularni ko'tarib katta yulduz darajasiga olib chiqadigan prodyuserlarimiz bo'lsa, bir 5-6 bo'lsa, misol uchun tavakkal qilib aytaylik, hozir O'zbekiston xalq artisti Abduqoshim Ismoilov, keyin akaxonimiz Furqat Daminov, keyin Said aka, Ilyos Dadaboyev, mani o'zim akaxonim, akaxonginam Ilyos, yaxshimisan? Va misol uchun yana eslaymiz hozir, lekin hozir mana oldimizda turgan eng prodyuser, hali alohida ko'rsatuv qilamiz, Siddiq akam. Mana shu ko'p xonanda san'atkorlarni juda ham o'sha poloponli jo'jaligidan katta darajagacha olib chiqqan prodyuser, O'zbekiston prodyuserlarining biri Siddiq akamiz. Agar qo'ydilar-da o'sha
Buna cüden kem tanıysan, kursatma kereyi mazudular, leken bana hazır için kursat var. Çünkü burası da biz doğrudan doğru. Efirden doğrudan doğru. Yeni de sıdığı kem, cüden kem tanıyor adamı. Ne madde aldınız? Harin. Sıdığı kem, misal için bu şey aktörümüz, bütün dünya seva diyen Uzbek aktörlerimizden, Ulug'bek Qodirov. Muhammed Abdullah, Muhammed Halif, ustozimiz, rahmat ustozimiz, do'stimiz, akaxonimiz, yonlarda ko'p o'sha og'rilarga yengillik kiritgan, do'st bo'lib, hattoki o'sha rahmatli bo'lgan kunlarda ham yonlarda bo'lgan. Hattoki o'sha Angrendagi o'sha bolnitsadagi borib, kasalxonaga borib, ularni olib borib, Chirchiqdagi bolnitsadagi o'sha avariya bu halokat. Hattoki o'sha Chirchiq shahridagi kasalxonada Muhtor akam bilan rahmatlini va Chirchiqlik Bahodir akamiz amakilari bo'lmiş. Ma'mur akam. Ma'mur akammi, o'sha ikkalasi ma'mur aka rolda bo'lganlar, Muhtor akam yonlarida bo'lganlar. Ana shu jarayonda Sizo akam tepasida turib, mana hattoki ko'zlari yosh kelyapti. Hattoki tepalarda turib, o'sha o'limdan olib qolishgacha bo'lgan nima harakat bo'lsa qilishgan, lekin umrlari qisqa ekan, tasodif shunaqa bo'lib, buni Alloh dargohiga olib ketishdi. Lekin bu Sidiq akam bilan juda kamtar inson, biz 30 yildan beri aka ukamiz. Nasib etsa alohida suhbat uyushtirib, har bitta jabha bo'yicha biz sizlarni savollariga javob beramiz, ko'rsatib turamiz. Nasib etsa Sidiq aka, Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Bundan keyin yana loyihalarimiz bor, yaxshi yaxshi loyihalarni rejalashtirib, mana kuni kecha maslahatlashganda bular shunaqa bir loyihalar qilaylik dedilar. Bu loyihalarni ham nasib etsa sir bo'lmasa ham aytib qo'ya qoling, hech kim ketmaysizlar. Mana shu Toshkent viloyati, Qibray, Chirchiq, Sijek, G'azalkent shaharlarida ijod qilayotgan yosh sozandalarimiz, xonandalarimiz, ijodkorlarimiz, iqtidorli yoshlarimiz bor. Ular maydon topisha olmayapti, aytib o'tganimdek. Ularga keng maydon, keng sahna kerak. Ana shu borada biz ularga yordam berib, birgalikda ularni yuzaga chiqishga, yulduzlik darajasiga chiqishga nasib etsa, biz birgalikda shuni amalga oshiramiz. Hattoki o'sha mana eshitgan yoshlarimiz bizga murojaat qilishlari mumkin. Qibray shahri, Chirchiq, barcha mana shu yoshlarimiz murojaat qilinglar sizlar ekan bilasizlar. Va biz shu loyihalarni amalga oshiramiz. Mana hozir hammasi ijodkor san'atkorlar. Rahmat e'tiboringiz uchun, demak biz to'g'ridan to'g'ri efirimizni yakunlaymiz va sog' bo'linglar, omon bo'linglar deb qolamiz. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar. To'g'ridan to'g'ri efir. Sog' bo'linglar. Salom. Rahmat.